Assalomu alaykum, Chorva O'zbekiston kanali obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. 2026 yil 16 iyun, o'rtoqlar, Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida shu to'rt bosh buzoqchalarimiz bor, shular sotiladi. Shularni qisqacha video обзор qilib beramiz. Kanalga obuna bo'lib, albatta layk tugmalarini bosishni unutmanglar, o'rtoqlar. Hafta kuniga seshanba. Ularimizni oy kuniga keladigan bo'lsa, 8 kunlik, 10 kunlik sut emdi buzoqchalari. Mana jonivorlar. 3 bosh g'unajin, bir bosh buqacha. Sigirga qo'shsanglar bo'ladi, o'zini alohida boqsanglar bo'ladi. Xullas, qiziqqan odamga yaxshi, o'rtoqlar. Mana quloq raqami 6822. Bunisi g'unajini. Juda baquvvat tug'ilgan, mana kindiklarigacha ham turibdi. Qarang, jonivor. Baqoli sigir qo'ysangiz maza qiladigan joy. Bu buqa g'unajini, mana bu shuni anaqasi, buqasi bu. Mana bunisi g'unajini, 6822 g'unajin, bunisi buqacha. Urug' bir xil urug' qo'yiladi, искусственный, shulardan tug'iladi. Ona boshqa, urug' bir xil. Ha, jonivorlar. Mana ikki bosh, ikkalasini hozir ko'rsatib beraylik. Mana bunisi buqachasi, qarang, eniga ham juda enli. Mana bunisi g'unajini. Jupiga 26 million 500 ming so'm, ozgina xayrini qilib beramiz. Lekin buzoqlar o'ta go'zal, chiroyli narsalar. Sigir qilib olaman degan odamga ma'qul. Juda qulay, xudo xohlasa. Bunisi buqasi. Mana buni qarang. Eniga juda enli deyman. Yakka yakka ham sotilaveradi. Maqsad sotish, aloqaga chiqaverasizlar. Ha, jonivor. Hali. Hali. Xo'p, endi bu ikkalasi. Bunisi 68 25 ekan quloq raqami. Mana. Ich pichlari ketmagan. Kindiklarigacha ham turibdi. Bu buzoqlikni birinchisi kasha keladi, shunisiniki mana. Orqalari qup-quruq ekan. Ha, jonivor. Mana. Ko'zlari ham uniki. Chaqir ko'z deydimi, nima deydi? Shunaqa. Mana 68 25 quloq raqamlari. Aytana, massaj kimga yoqmaydi? Buqa bu. Xo'p, mana bunisi 68 23. Guvoh, mana qarang. Chiroyli narsa. Endi bori shu. Ming maqtagan bilan mol. Buzoqcha. Hay, mana 68 23. Bulari 12,5 million so'mdan 25 million so'm bir joyga. Yana ozgina kami bor, aytilayotgan pullarning ichida bu yog'i Andijon, bu yog'i Samarqandgacha доставка lari shu pulni ichida, o'rtoqlar. Mana. Kelib ko'rib olsangiz yanada zo'r. Endi kimnidir kelib ko'rishga imkoniyati, vaqti yo'q. Onlayn savdolarimiz bor. Заказ tushsa, mollar yetib boraveradi, xudo xohlasa. Manzilimiz Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida, 99 kodi bilan 825 49 shu nomerda Telegram, WhatsApplarimiz bor. Onlayn savdolarimiz bor, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Mana 68 23 buqacha. Mana ularni qarang. Bir-biriga rosa o'xshaydi jonivorlar. Xo'p, bu 21 buqasi, 68 21 buqasi. Mana bunisi 68 22 si g'unajini. Bir joyda 26 million 500 ming so'm, ozgina kami bor. Aytilayotgan pullarning ichida bu yog'i Andijon, bu yog'i Samarqandgacha доставка lari bor. Kelishsa, 12 ta viloyatga qilib beraveramiz. Keling, siz qolib ketdingiz. Ular 12,5 million so'mdan. Aloqaga chiqaverasizlar, hammaga sog' salomat bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishguncha deb qolamiz. Juda beligan tug'ilgan jonivor.